shu gunohkor qo'lim bilan tegdim qo'lingga. Gunohimdan tavba uchun menga haq bergin. Shu lablarim ziyoratchi, o'z gunohini yumoq uchun biron nozik bo'lsa kifoya. Ziyoratgoh bo'lsa lablar, demak siz unga hoji. Lekin nega qo'lingizga shuncha beshafqat, qahr? Fikrimizcha qilgan ishi gunoh emasdir. Qo'llarning shu tegishuvi bizcha tabarruk. Bu hojining ko'p ixlosmand o'pishiday sof. Hojilarning, ezgularning lablari yo'qmi? Bor afandim. Lekin duo zikr etmoq uchun. Ezgu xonim, qo'llarimga berilgan baxtni lablarimga ham ochsangiz. Yo'qsa shakkokman. Rozilikni bildirmoqqa qimirlash shartmi? Qimirlamay turmoq ma'qul. Men baxtni topdim.